Mayli, ishga yaxshi borib keling. Kelgunimcha eshikni hech kimga ochmagin. Bu narsa kerak bo'lsa, telefon qilarsan. Xo'p, mayli. O'rtoqlar hozir ayolim bilan ko'chani aylangani chiqdi, lekin kiyiming shunaqa yarashibdi. Yarashibdimi, jon? Zo'r turibdi. O'zi menga qora rang yoqadi. Sizlarga qanaqa rang yoqadi? Komment yozib qoldiramiz, родной lar. Obunachilar, hozir biz Jon bilan kino ko'rmoqchi edik. Qanaqa kino ko'rishni maslahat berasizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Obunachilar, hozir ayolim tashqarida tepaga chiqadi. Zo'r sovg'a olib qo'yganman, brilliant. Hozir ko'rasizlar. Voy. Voy, Jon, rahmat kattakon. Yoqdimi? Да, вообще. Brilliant zo'r. bu. Yo'q, e. Ha? Yaxshi ko'raman seni. Rahmat. Obunachilar, qaranglar, menga erim nima подарка qildim. Brilliant. Yoqdimi shirinam? Да, yoqdi, конечно. 2000 dollarga oldim jigarlar. Aka, Yo'q, e. zo'r ketyapsizlar.